bu davlat xavfsizlik xizmati tasarrufidagi yoshlik sport majmuasini vaqtinchalik shifoxonasi COVID markazi bugun mana soat 24:00 da 2-iyul kuni ochilish arafasida turibmiz. Ochilish uchun hamma tayyorgarliklarni chay qilindi. Mana bu yerda bizning shtab a'zolari, boshqaruv organimiz shu yerda o'tirib, mana bu bizning qabul bo'limimiz. Tez yordam mashinalari bu yerga kelib bemorni tushirib qabul bo'limiga kirganda asosiy qabul bo'limida qilinadigan ishlarimiz sarkirovka kasallanib, demak, o'rta, yengil, og'ir kasal sharoitiga qarab turib bu yerda shifokorlarimiz sarkirovka ishini amalga oshirib keyin ichkariga diagnostika masalalarini aparatimiz bor, EKG aparatimiz ham qo'yilgan. Mana bu rentgen aparatimiz ishlayapti. Bu rentgen kelgan hamma bemor rentgendan o'tkaziladi. Hozir 1 soatda ochasizlar. 1 soatni ichida hozir tez yordam mashinalarida hamda o'zlari murojaat qilgan bemorlarni uni qabul qilishni boshlaymiz. Nechta o'rin bor? 500. Umumiy hisobda bizda 504 ta o'rin zaxirasi yaratilgan. Mana vrachlarimiz hozir qabul ishiga tayyor shay bo'lib turishibdi. Hamma o'zlarining ish joylarida. Bularga demak hamma o'ziga kerakli bo'ladigan asbob tibbiyot vositalari bilan ta'minlanildi. Bu hozir o'rta bo'limimizning shifokorlari. Reanimatsiyada 60 ta koyka rezervini yaratganmiz. Mana bu yerda bizlarda har bitta mana shunaqa bo'linmamizda kislorod tochkasi har bitta bo'limga o'tkazilgan. Kislorod bilan hamma ta'minlangan. Ishlayapti hozir. Hammasi ishlagan. Reanimatsiyasi bilan tekshirdik. Reanimatsiyamiz to'g'rida 60 o'rinni hozir tayyor qilib, zaxira qilib yaratib qo'ydik. Endi bu reanimatsiyamizda og'ir kasallarni qabul qilish uchun hamma shart-sharoitlarni yaratib qo'yganmiz. Shifokorlarimiz shay bo'lib turishdi. Mana apparatlarni hozir tekshirishyapti. Shayligini bemor kelishi bilan agar og'ir bemor murojaat qiladigan bo'lsa, bular shu zahotiyoq yordam berishga tayyor. Hammasi evil apparatlarimiz yetarli darajada. Nafaqat apparatlarimiz og'ir kasallarni chiqarish uchun bizni dori-darmon, boshqa tibbiyot vositalarini ham shay qilib qo'yganmiz. Bu eng og'ir sun'iy nafas oldirish uchun yotqiziladigan bemorlarimizni shu bo'limiga yotqizishga tayyor qildik. Yana tashqari, demak, yaxshi. Anvar Valiyevich, botaga. Ertaga soat 12:00 da 24:00 da gimnastika ochilishi kerak. Dushanba kuni gimnastika 700 o'rinlim? 700. 700. 70. Dushanba kuni ekspress center ochasizlar, 1000 o'rinlik. 700. 770. Ekspress markazi 700 o'rin. Shunda necha o'rin bo'ladi? 2000. Bu yerda 500, 700, 770. 770. 1500. 2070 da. 2070 da. 2000. Dushanba kungacha hammasi ochilishi kerak. Bugun soat 1 soatdan keyin qarsa 1 soatdan keyin hamma shay. Doktorlar tayyormi hammasi? Doktorlarimiz tayyor. Ovqatlarimiz. Assalomu alaykum. Ovqatlarimiz ham tayyor. Bularning hamma shart-sharoitlarini tayyor qilib qo'ygan, shay qilib qo'yganmiz. Xudo quvvat bersin hammalaringizga. Rahmat. Rahmat sizlarga.